Yomon tosh ko'tarding lekin. Вообще, Nimani yetmadi? 34. Iya. Panja jiyan, yaxshimisan, ukam? Qishloqdoshim. Dadang yaxshimi? Ha, yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Nima qilib yursan Toshkentda? O'qishga keldik, topografiyaga. Ukajon, mani nomerimni yozib qo'y. Nima muammo bo'lsa, Toshkentda telefon qilaverasan, mana akang yaxshi biladi, любой hal qilamiz. Mana shu territoriyani endi aniq qilib qo'yganmiz. Nomeringizni ayting, Vahob aka. 97lik. Bugun yelkaga ishlaymizmi? Ha, yelkan portlatamiz. Ya telefon. Allo. Vahob aka, Panjiman. Ya ha, Panji ukam, yaxshimisiz? Ana yotoqxonadan chiqazib yuboruvdi, kvartira tanishlaringiz yo'qmi? Oh, Panji, kecha qilmaysanmi, ukam? Kecha zo'r bordi, berib yuboruvdik. Lekin ukam, mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa qilaver, ukam, hal qilamiz. Ha, mayli. Kecha zaldan chiqib tolni tolqon qilib yubordim-da. Sandan kutsa bo'ladi.